property deklaratsiyasini ko'rib o'tamiz. Hozir balans misolida ko'ramiz. Biz set balance, get balance ko'rdik, to'g'rimi? Mana pastda ham kelishim ikkita ekranni qilaylik. Pastga tepaga qilib o'tiringiz shunda. Birdaniga ko'rib turamiz. Mana misolda set balance deb 20 ni qo'ydik, get balance deb balansni oldik. Set bilan get bizga kerakli jihati ichida qanaqadir xatolikni oldin olish kerak bo'lsa, o'sha metodni ichiga yozamiz. To'g'ridan-to'g'ri mana bu xususiyatga murojaat qilsak, u ishni qila olmaymiz. Shuning uchun biz get set qilib chiqdik. Mana hozir get set qaraydigan bo'lsak, get set balance deb setga misol uchun minus qiymatni beraveradigan bo'lsak, balance ga unda xatolik berish kerak. Misol uchun shuni yozib qo'yamiz bir to'la. Ya'ni agarda qiymat 0 dan katta bo'lsagina shu ishni bajargan deymiz. Mana endi to'g'ri bo'ldi metodimiz, endi to'g'ri ishlaydi. Xatolikni oldin oldik biz. Ya'ni get bilan setda umuman metodda ahamiyati shunda. Biz ichiga shart qo'ya olamiz. To'g'ridan to'g'ri xususiyatga murojaat qilinadigan bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri balansga minus yozgunsa, hech qanday xabar bermaydi. To'g'ridan to'g'ri minus yozib qo'yadi. O'shani oldin olish uchun biz get bilan setda yozdik. Ya'ni bu hozirgi gapirganlarni qaytarish bo'ldi. To'ldirish bo'ldi oldingi mavzuga. Endi property ni o'tamiz. Property ni bu get set metodidan farqi qulaylikda. Ya'ni yozilishi jihatdan qulaylikda. Qolgani bir xil. Mana hozir get raqam ekan bu. Mana set balance bilan get balance ko'ramiz. Farqini ham ko'ramiz. Buni tepaga qilib qo'yaylik. Birinchi get, keyin set kelsin. Qulaylik bo'lishi uchun. Endi getga biz property yozamiz. Mana get get tepasiga birinchi property yozamiz. Get top tashlaymiz. Balans o'zi. Balans o'zi bo'lsa xuddi xususiyati nomi qanday bo'lsa, xuddi shunaqa yozaylik. Mana balans xususiyati, balans yozilgani xuddi shunaqa balans deb yozamiz. İçindeki turradi mana. Return balance, demak balans deganda balansni qaytarsin. Keyingisida ya'ni setga yozamiz. Bunda balans deb nuqta yozsak, mana o'zi chiqadi. Yordamchi o'yinida setter chiqadi. Mana shuni yozishimiz kerak. Nomida bir xil bo'ladi. Ya'ni get bilan set. Mana ya'ni mana bu get metodda o'zi aslida mana olib beradi. Return qilib o'sha qiymatni olib beradi. Mana set metodimiz. Faqat endi uni property bilan qildik. Property deklaratsiyasi bilan qildik. Farqi nimada? Xo'p, yozilishi jihatdan hozir aytaman sizlarga. Yozilishi jihatdan farq. Property deb yozishimiz kerak. Shu xususiyatni nomini yozishimiz kerak. Undan keyin xususiyatni nomini yozib nuqta qilib setter yozishimiz kerak. Bu o'zgarmas qoidalar. Va nomi xususiyatdagi ikkalasi ham bir xil bo'ladi. Nomlari bir xil bo'ladi. Bu ichi turadi mana. Xuddi set metodiga ichi turadi. Hop, endi ishlatilishini hozir ko'ramiz. Mana 10 tarafga o'tamiz. Shu paytgacha biz get set bilan o'tdik. Endi mana buni o'chirib tashlaylik chalatmaslik uchun. Buni endi kommentariya qilamiz. Chunki hozir get bilan setni biz o'zgartirdik. Hozir get set degan metod yo'q. Boshqacha usul bilan mana ishlatilishini hozir ko'ramiz va qulayligini ham o'zingiz ko'rasizlar. Balans barobar deymiz 20. Mana ishga tushiradigan bo'lsak, ishladi. Endi ekranga chiqarish ko'ramiz. Mana ekranga chiqaradigan bo'lsak, ekranga chiqardi. Xuddi oldingidagi bir xil ishlayapti ekranga chiqarish jihatdan, lekin yozilish jihatdan farqi bor. Biz bu joyda qiymat berish uchun set qildik, qiymat olish uchun get qildik. Bu joyda biz ikkalasidan bir xil ishlatyapmiz. Ya'ni balans, balans. Xuddi to'g'ridan-to'g'ri xususiyatga murojaat qilgandek, lekin asli bunaqa emas. Bu balans yozganimizda nima bo'ladi? Agar barobar bo'lsa, to'g'ridan-to'g'ri mana bu metodda chaqiradi. Chunki bu barobar yozadi, ya'ni unga qiymat o'zlashtiryapmiz. O'shaning uchun mana bu setter metodini chaqiradi. 20 qiymati mana bu qiymatga tushadi. Qiymat parametrga tushadi va o'sha agar tekshiradi 0 dan katta bo'lsa, 0 dan katta bo'lsa, undan keyin yozilgan o'sha qiymatni balansga yozib qo'ygin deydi. Mana hozir yana tekshiramiz. Manfiy yozamiz. Manfiy qiymat yozamiz. Undan keyingisiga manfiy qiymat yozamiz va minus 20 umuman 20 ming qolish kerak shunda. Mana minus 10 ming deb yozsak, oldingi qiymat qolish kerak. Mana tekshiramiz. Mana to'g'ri. Mana buni ekranga chiqaradigan qilib qo'ysak, yana ham tushunarli bo'ladi.
qiymat musbat bo'lishi kerak deymiz. Qiymat xato deb qo'yaylik, mana qisqaroq qilib. Mana shunda mana qiymat xato degan yozuv chiqdi. Mana olasizlar, yonidan o'sha qiymatni yozib qo'ysang bo'ladi. Mana ishga tushirsak, minus 10 ming qiymati xato deb chiqdi. Biz 10 ming berdik-ku, xatolik. O'shanda 20 ming qovuradi. Mana o'shanda mana metodimiz to'g'ri bo'ldi. Va endi ahamiyatli jihati hozir aytmoqchi bo'lganim, ikkalasidan ham balans ishlatyapmiz. Ya'ni o'zgartirsak, qiymatini o'zgartirsak ham, ekranga chiqarsak ham. Qaysi birini qachon chaqiradi, qayerdan u ajratib oladi desanglar, barobar bo'ladigan bo'lsa, aynan setterga chaqiradi. Barobardan keyin qiymatni qiymat argument parametriga tushadi. Agarda barobar bo'lmaydigan bo'lsa, unda mana bu get metodini chaqiradi, ya'ni aynan shu metodda chaqiradi. Qulayligini ko'rasizlarmi? Ya'ni kelasizda biz balans balans deb ishlatyapmiz. Bu yerda get set qilib yozamiz. Ya'ni yozilishi jihatdan qulay. Buni bir marta yozib olasizlar, qolgan joyda mana buni qilib ishlatib ketaverasizlar. Agarda biz mana mana metod yozmaganimizda, ya'ni to'g'ridan to'g'ri mana bunga murojaat qilgan paytimizda, ya'ni bunaqa ochiq bo'lgan holatda biz shartini tekshira olmasdik, ya'ni minus 10 ming qo'ysa ham minus 10 ming bo'lib qolar, bu xatolik bo'lar. O'sha xatoni oldirish uchun biz get set metodini yozdik. Get set metodidan qulayroq mana bu property deklaratsiyasi bilan foydalandik, ya'ni biz uchta usulni ko'rdik. Birinchisi to'g'ridan to'g'ri murojaat qilish, lekin xatolikka olib keladi. Ikkinchisi get set metodi bu xatolikni oldini oladi. Uchinchisi bu property bilan qildik. U xuddi get setdagi xatolikni oldini oladi va yana qo'shimcha ravishda yozish qulay. Mana bu misolni ko'rib o'tganimizdek, mana shu yozish qulay. Mana bu kod bilan tepadagi kodni solishtirsangiz, mana bu kod qulayroq. Shu jihatdan qulay. Endi sizlarga vazifa hamma get set metodlarini mana shu property bilan o'zgartirib chiqishingiz kerak. Hammasini. Ya'ni bizda 3 ta klass bor, foydalanuvchi, mahsulot. Hammasiga yozib chiqasizlar. Hali biz get setni yozmadik. Biratoli get set qilmasdan o'sha property qilib yozib chiqishingiz kerak. Nomi, narx soniga, foydalanuvchida ismi, familiyasi, yoshiga va kartaga. Xo'p, videoni to'xtatib, o'zingizlar yozishga harakat qilinglar. Men davom ettiraman. Xatolik bo'lsa, keyin to'g'rilab olasizlar. Xo'p, get nomiga o'tamiz. Property ni yozamiz. Qo'shimcha kod yozib o'tdik. Mana property. Bu yerga nomini o'zini qoldiramiz. Yana sabachka esa chiqmasin. Sabachka yozib, nomi nuqta yozsak, setter chiqadi. Xususiyatini bir xil qilib qo'yamiz. İçine temasi ham bo'ladi, chunki biz get set tayyor qilib qo'yganmiz. Xo'p, property. Raqami bu joyga raqami setter. Raqamni olib tashlaymiz. Mana bir xil bo'ldi. Ya'ni qiymatini olsak ham, qiymatini o'zgartirsak ham nomi bir xil. Mana bu kabi. Mana balans qiymatini o'zgartiramiz, bu yerda qiymatini olamiz. Bir xil yoziladi. Shu jihatdan oson bo'lgani uchun biz property deklaratsiyasidan foydalanamiz. Get set muddati. Sabachka. Property muddati. Sabachka muddati setter muddati. Men tez-tez yozib ketaman. Agar ko'rish kulgu masala, videoni to'xtatib ko'rasizlar. Chunki hozir tez o'zmasam, video cho'zilib ketadi. Bo'ldi, bu tayyor bo'ldi. Endi tekshirish uchun bitta ko'rib olinglar. Tekshirish uchun bitta ko'rib olamiz. Anvarni kartasi muddati deymiz. Masalan, minus 200 deylu. Ana tekshirib ko'ramiz. Buni kommentariya qilib turamiz. Ishga tushiramiz. Muddati xato. Mana. Muddat xato bo'ldi. Biratoli hammasini chiqasan, ekranga chiqar. Bitta-bittalab chiqarib o'tiramizda, hammasini chiqasamiz. Mana muddatini tekshiramiz. Yana nimasi bor? Mana balansini tekshiramiz. Keyin
Xo'p. Nomini tekshiramiz. Nom bir xana bir boshqacha bank nomi kapital bank misol uchun va muddati raqami bor, raqam. Raqamini ham tekshiradigan qilib qo'yamiz. Bu ham sizga hozir bitta vazifa bo'ladi. Raqami deymiz. Raqami deymizda raqamiga masalan 2 ta, 4 ta raqam yozamiz. Bu xatolik bu. Mana buni ham tekshiradigan qilamiz hozir. Ishga tushiramiz. Mana bu yerda bitta xatolik bo'ldi. Raqami degan joyda 2 ta berilgan, lekin bitta olish kerak edi deyapti. Mana hozir ko'rasiz, bu yerda xatolik bor ekan, demak. Bir raqam. Ha, mana bu joyda bizi getga qiymat berib qo'yamiz. Getga, ya'ni umuman o'zgarib qo'ygan joy, o'zgarib qo'ygan, bu pastda bo'lishi kerak edi. Buni hozir o'chirib tashlaymiz. O'chirib tashlaymizda ichiga va returnni qilamiz. Ya'ni get bilan setni o'rnini almashib qo'ygan ekan bizni. Ya'ni esingizdan chiqmasin. Setterda aynan shu qiymatni o'zgartiradigan qism mana shu joyda bo'ladi. Setterda bo'ladi. Set o'zi o'zgartiradigan set. To'plam ma'nosidan keladi. Bu joyda set get ma'nosida qiymatni o'zgartirish ma'nosida keladi. Shundan bilsak bo'ladi. Barobarlik qismi bu joyda bo'ladi. Returnlik qismi mana bu property degan deklaratsiya yozilgan joyda bo'lishi kerak. Bo'ldi, ya'ni bitta ishga tushiramiz. Mana ishga tushdi. Hammasini ko'ramiz. Mana muddati. Muddatini biz xato berdik. Xatolik chiqdi, to'g'ri. Keyingisi balansini xato berdik. Mana bu ham chiqdi, -200 qiymat xato chiqdi, to'g'ri. Nomini o'zgartirdik, kapital bank mana o'zgardi, bu to'g'ri. Raqamini o'zgartirdik, raqami o'zgardi. To'g'ri. Raqamini o'zgardi, to'g'ri, chunki biz raqamiga hali tekshiradigan kod yozmadik. Mana endi hozir yozsak bo'ladi. Buning uchun biz raqamni 16 ta raqamdan iboratmi yo'q, buni bilishimiz kerak bo'ladi. Oson yo'li, oson yo'li str deymiz. Ya'ni uni biz satrga o'giramiz. Satrga o'rganganimizdan keyin biz uni uzunligini o'lchasak bo'ladi. Uzunligi deymiz, agarda 16 bo'lsa, ya'ni 16 ta raqamdan iborat bo'lishi kerak. Agar 16 ta raqamdan iborat bo'ladigan bo'lsa, uni o'zgartirgan deymiz. Aks holda deymiz, karta raqami 16 ta raqamdan iborat bo'lishi kerak deymiz. 16 ta bo'lishi kerak deydi qisqaroq. Bo'ldi. Mana endi ishga tushiradigan bo'lsak, mana shu xatolikni ko'rishimiz kerak. Mana karta raqami 16 ta bo'lishi kerak deyapti. Mana hozir 16 tali qilamizda. Tekshirib ko'ramiz. Tekshirsak, mana chiqmadi, mana bizi yozgan qiymat mana o'zgardi. Mana ko'rdinglarmi, xatolikni oldini oladigan qildik. Ya'ni to'g'ridan bu hozir inkapsulyatsiya degani shu, ya'ni bizi xususiyatlarini yopib qo'ydik, hammasini yopib qo'ydik. Nimaga? Xatolikni oldini olish uchun. Mana hozir har bitta metodga xatolikni oldini oladigan kod yozib chiqamiz, sizlarga yana ham chiroyli, tushunarli bo'lishi kerak. Yana ham ko'proq tekshiraman desanglar, buni yana tekshiradigan yana ham taqiq joylargacha tekshiradigan qilsa ham bo'ladi. Misol uchun karta 8600 dan boshlanadi. Shuni ham tekshiradigan qilsanglar bo'ladi. O'zingiz yozsanglar bo'ladi. Ya'ni birinchi to'rtta raqamini qirib olib, birinchi to'rtta raqami 8600 ga teng bo'lishi kerak degan, masalan, shart qo'ysanglar bo'ladi. Va hokazo. Biz hozir soddaroq qildik. Shu narsani o'zi yetarli. Endi foydalanuvchiga o'tib shu ishni qilamiz. Yana, ya'ni property'larni yozib chiqamiz. Xo'p, savachka property pastidan yozamiz. Def deb turib ismi deymiz. Bunga return self ism. Hozir bizda mana bu joyda ism ochiq turibdi. Buni hozir yopib qilamiz. Yopib chiqishimiz kerak. Ya'ni yopib chiqish ikkita chiziqcha bilan bo'ladi. Aynan refactor qilsanglar hammasini bittada o'zgartiradi. Qoldi faqat. Mana bo'ldi, hammasini o'zgartirdik. Mana
o'zgartirib qo'yamiz. Endi self-ga ismini yozamiz. Ha, bu joyga sabachka ismi setter chiqadi. Ya'ni def ism deymiz. Bu joyga qiymat deymiz. Qiymat. Bu qiymat o'zlashtiradigan funksiya. Ya'ni ismiga o'sha qiymatni yozib qo'ygan deymiz. Hozircha hech qanaqa shartsiz yozib ketaveramiz. Lekin yo'l-yo'lakay qanaqadir xatolik chiqsa, o'sha xatoliklarni keyin metodga kiritib ketaveramiz. Xuddi anu kartani hozir ko'rdik, 16 ta raqamli bo'lishi kerak. Bildik, metodga kiritib qo'ydik. Shuning uchun mana boshida birdaniga oddiy qilib yozib qo'ysa ham bo'ladi. Xo'p, ismi, familiyasi. Return self familiyasi, keyingisi familiyasi, setter. Familiyasi bunga qiymat beramiz. Va self familiyasiga qiymatni o'zlashtiramiz. Ikkita barobar yozmaydi, ikkita barobar shartni ichida yoziladi. Ya'ni tengmi degan. Bitta barobar bo'lsa, o'zlashtir degan. Xo'p, tezroq usuldan foydalanamiz. Ko'chirib olamiz. Bizda nima qoldi? Yoshi va kartasi qoldi. Yoshini o'zgartiramiz hozir. Bitta da belgilab oladigan qilsanglar ham bo'ladi, faqat belgilasizlar mana ikkita chiziqchani belgilab oladim, shuning uchun buni qilmaymiz. Alt bilan alt bosib turgan holatda mana belgilab chiqdim. Hammasini o'zgartirib yoshi deb yozdik. Mana bo'ldi. Buni istayib escape bossak mana bitta bo'lib qoladi. Hali 4 tadan bitta chiziqchaga o'tib qoladi. Keyingisi kartasi. Yana belgilab olamiz. Alt bilan hamma yoshini belgilaymiz. Endi karta deb yozamiz. Karta. Kartaga biz obyekt beramiz. Bu yerda endi oddiy son bo'lmaydi, obyekt bo'ladi. O'sha obyektni yozib qo'yadi. Bo'ldi. Bunimiz tayyor bo'ldi. Tekshirib ko'ramiz. Karta yaratildi. Foydalanuvchiga o'zlashtirildi. Ekranga chiqarilibdi. Mana bitta ishga tushirib ko'ramiz. Mana ekranga chiqazibdi. Hozirgi holatda kartamiz mana bu holatda chiqadi. Obyektni o'zi adres ko'rsatiladi, xotiradagi adres ko'rsatiladi. Uni to'liq holat chiqarishi keyinroq qilib o'tamiz. Endi o'zgartirib ko'ramiz. Mana hozir Anvar ismi deymiz, ismini o'zgartiramiz. Ismini o'zgartiramiz. Ermasdan har bittasini tekshirib chiqinglar, xatolik bo'lishi mumkin. Uni tekshirib chiqqaninglar yaxshi. Keyingisi yoshi. Mana yoshiga ham bitta shart qo'ysak bo'ladi, ya'ni yoshi misol uchun o'sha katta o'tgan odam necha yoshdan katta bo'lishi kerak, o'sha sonni qo'yib qo'ysak bo'ladi. Shartlari ishda misol 16 degan bo'lsak, o'sha 16 dan katta bo'lishi kerak degan shart qo'ysak bo'ladi. Mana hozir shartimiz yo'q, hozir o'g'rat. Ko'ramiz. O'sha olib olsa bo'ldi hozir. Mana 13 oldi, mana familiyani oldi, Oybek degan mana ismini ham oldi. U ishlayapti, to'g'ri ishlayapti. Getni alohida tekshirmoqchi bo'lsangiz, uni ham printga yozib chiqsangiz bo'ladi. Buni hozir qilib o'tiramiz. Shartini kiritib qo'ysak bo'ladi mana yoshiga, mana setterga bunga shart qo'ysak bo'ladi. Agarda qiymat 16 dan katta bo'lsa, yoki katta yoki teng bo'lsa, qiymatni o'zlashtirgan aks holda ekranga chiqazgan kartani 16 yoshdan katta odam olishi mumkin. Misol uchunda shunga o'xshagan yoki biron bir xabar tushunarliroq bo'lgan bitta xabar chiqarib qo'ysangiz bo'ladi. Mana kartani 16 yoshdan katta odam olishi mumkin degan yozuv chiqdi va biz yozgan qiymatni olmadi. Mana 23ligicha qoldi. Ya'ni boshida biz 23 berganmiz, mana 23 qiymatini berganmiz. Undan keyin 13 berdik, 13 olmadi chunki biz shart qo'ydik. Ya'ni shartimizda 16 yoshdan katta yoki teng bo'lish kerak edi. Bo'ldi. Endi mahsulotga o'tamiz. Kodimizni bu joydan ko'chirib olamiz. Soddaroq ko'rinishini ko'chirib olamiz. Propertydan boshlab settergacha
birinchisi nomi. Qaraylik, nomi ko'chirib olsak bo'lar ekan mana bu bir xil bo'ladi. Bu yerda ismi ekan. Bo'ldi, familiyasini belgilab olamiz. Altı basıp durup hammasını belgili olalımız. Normal diye yazalımız. Bu joyunu uzgartışımız gerek. Normal. Kengisi hop, narhı ve sonu. Normal'ı belgili olalımız. Narxi mana bu joy belgilaymi narxi kengisi soni bitta ikkita uchta to'rtta beshta joy o'zgartiramiz soni bo'ldi hammasi tayyor yopu mana har bitta xususiyatimiz yopilmas ekan buni hozir yopib qo'yishimiz kerak nomini yopamiz. Hop, bizda mahsulot ichida buni do refactor deymiz, ya'ni o'zgartirdingiz. Narxini o'zgartiramiz. Keyin esa sonini o'zgartiramiz. Pastdan tekshirib qo'yamiz, ekranga chiqardi mana bu yerda o'zgartirgan, to'g'ri. Doğru. Fakat mamlani ham o'zgartirib qo'yibdi. Afsuski hozir xatolik ketib qoldi. Orqaga qaytaramiz. Mana hozir qo'lda qilib chiqa qolamiz. Bo'lmasa property ichidagi mana setterdan oldingi nomni ham o'zgartirib yuboribdi. Bo'ldi. Ishga tushiramiz. Endi tekshirib ko'ramiz. Hop, fanta bizga kelmas, bittasi yetadi va biz tekshirib ko'rishimiz kerak olmani nomini o'zgartirsin. Biz uchun katta bilan yozib qo'yish kerak edi. Biz kichkina bilan yozib qo'yamiz deylu. Shartli ravishda narxi, misol uchun 11.000 ga o'zgardi misol uchun. Buni ham ichiga shart qo'yishlar bo'ladi. Minus bo'lmasligi kerak degan shart qo'yib qo'yishlar bo'ladi. Soni, soni degan xuddi shu. Manfi bo'lmasligi kerak degan shart qo'yib qo'yishlar bo'ladi. Va ekranga chiqar degan yo'q. Komandani undan keyin chiqaramiz. O'shanda o'zgarishlarni ko'ramiz. Mana 11.000 yozdi narxini, soni ham o'zgardi. Mana narx 10.000 edi. Sonini farqli qilaylik. 15 qilamiz, mana 15 bo'ldi soni. Narxi, nomi mana kattada o'zgardi. Demak, biz yozgan propertylar hammasi o'zgardi. Endi sizlarga vazifa mana bu soni. Soniga biz manfi bersak, manfini olmasin. Yoki mana narxida ham manfi bersak, manfini olmasin. Mana hozir manfini oladi. Bo'ldi, videoni to'xtatib o'zingizlar qilishga harakat qilinglar. Men davom ettiraman. Demak, soni 0 dan katta bo'lishi kerak degan shart qo'yib qo'ysak bo'ldi. Agarda qiymat 0 dan katta bo'lsa, soni 0 ga teng bo'lishi ham olmaslik kerak, 0 ga teng bo'lmasa. Xo'p, shunda qiymatni osman, aks holda ekranga yozuv chiqarsin. Soni 0 dan ortiq bo'lsa. Ortiq bo'lish kerak. Sonida va narxida. Setterga, ya'ni bunga ham xuddi shunaqa qo'yamiz. Agarda qiymat 0 dan katta bo'lsa. Qiymatni o'zlashtirgan, aks holda ekranga xatolik deb chiqadigan. Qisqaroq qilib xatolik deb yozsam, ishga tushiramiz. Mana xatolik chiqdi. Narxida sonida ham xatolik chiqdi va u narxlarni olmadi. Bu narxlarni olmadi. Ya'ni bu eski narxlar qoldi. 10.000 va 10 ta narxni oldi. Bundan qolmadi. Mana to'g'ri bo'ldi. Endi to'g'ri bo'ldi. Bu video darsimizda tugadi.
Keyingi darsimizda elektron magazin klassini yaratishni ko'rib o'tamiz.